Assalomu alaykum. UZB xabar kanaliga xush kelibsiz. E'tiboringizga kunning muhim xabarlarini taqdim etamiz. Bugungi dasturimizda prezidentlikka sobiq nomzod Xalq demokratik partiyasi markaziy kengashi raisi Xotamjon Ketmonov lavozimidan ozod etildi. O'zbekiston Xalq demokratik partiyasi markaziy kengashi raisi Xotamjon Ketmonov egallab turgan lavozimidan ozod etildi. Bu haqda Xalq so'zi xabar bermoqda. Qayd qilinishicha, Ketmonovning o'rniga Namangan davlat universiteti rektori lavozimida ishlab kelayotgan Ulug'bek Inoyatov tayinlandi. Xotamjon Ketmonov 2013 yildan buyon Xalq demokratik partiyasini markaziy kengashi raisi sifatida ishlab kelayotgandi. Xotamjon Ketma-Ket 2 marta, 2015 va 2016 yilgi prezidentlik saylovlarida Xalq demokratik partiyasidan nomzod sifatida qatnashgandi. Ulug'bek Inoyatov esa 2018 yil iyunda Xalq ta'limi vaziri lavozimidan bo'shatilib, Namangan davlat universiteti rektori lavozimiga tayinlangandi.